Mana qizlar, qaranglar, bu doska xuddi tilla bozordagi doska deb o'ylaysizlar. Hozir endi tilla olishga ham umuman hojat qolmadi. To'ylarda ham hijolatchilikda umuman hojat qolmadi. Bemalol tilla oldim, mana brilliant oldim deb taqsalaring, o'sha brilliantlarni o'rnini bosadigan, probali, yuvib-yuvib taqiladigan shunaqa chiroyli komplektlarimiz наличиеda. Hammasi ko'rgan odam tilla brilliant oldingizmi, qulluq bo'lsin deb shak shubhasiz shunaqa deydi. Ko'ringlar. Umuman tillodan farqi yo'q bularni. Qo'llaringga olib ko'rsalaring, mana lazer probada. Mana probalari. Mana olchamizni ham xuddi brilliantini ko'rganlar biladi. Brilliantiga birga bir chiqqan. Bularni ham qaranglar, qanaqa chiroyli. To'y marosimlarda bemalol qo'llaringni to'ldirib yursalaring arziydigan komplektlar. Baldoqlarimiz ham mana har xilidan bor, detskiylar ham.